Mana shu xona ochiq ekan. Kirib o'tiribman. Yo'q, yaxshi-yu, sal noto'g'ri joyga o'tiribsiz. Bu joy boshliqni joyi. Bu yerda boshliq menman. Siz meni joyimga o'tiryapsiz. Demak, bu stol boshliqniki, shunaqami? Shunaqa. Yaxshi. Tanishganimdan xursandman. Ismim Sitora. Ismim Imron. Men ham tanishganimdan xursandman. Shoshmang, o'zi siz nega kelgandingiz bu yerga? Shoshmang, o'zim aytaman. Siz bu yerga, adashmasam, baxtingizni qidirib kelgansiz. Menimcha, baxtingizni topdingiz deb o'ylayman. Demak, o'sha baxtim siz, shunaqami? Balki mendirman. Balki. Kel, san beri, biz bu yerda mana bu opangni baxtini topish bilan ovora bo'lib turgandik. Hı? Hay, mana deyapsan. Xush kelibsiz, opa. Pastda yangi boshliq saylandi deyishgandi. Demak, o'sha siz ekansizda.